Sezyapsizmi? Уже PUBG'ni qizig'i qolmadi. Chunki deyarli hamma old narsalarni qaytardi. Oldingidek School, Pochinki, Georgopol va Sosnovkalarga odam tushmayapti. Va yangi kelayotgan o'yinchilar deyarli hammasi крыса bo'lib chiqyapti. Va oldingidek donatorlar yokida zo'r o'yinchilar PUBG'ni tashlashyapti. Eh, do'stim, endi bizga ham PUBG'ni tashlashimiz navbati kelgandi. Уже PUBG'ni endi yoshlarga qoldiramiz shekilli. Gitme bir yere, gidersen unutursun. Dilerim öyle olmaz. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez.